Assalomu alaykum, assalomu alaykum Mustang'imiz obunachilari. Xo'p, Captiva'mız sotiladi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, 245 000 km yurgan. Kraskalari toza mashina, top toza deyishyapti egalari. Xo'p, Captiva 1da to'r qilingan, oldi orqalari ham to'r qilingan. Xo'p, mana shu raqamlarga aloqaga chiqaramiz, yozib qo'yilgan raqamlarga. Xo'p, 20 diskka balon. İçki salonlarımız ideal sasenede avtomat karobke, sportivni rul, Tesla monitor, hop, gazı bor, 4-chi pakelini 65 litrdan 2-ta. Hop, DTCC dinalarımız bor, qo'shib beramiz deyish yaptı. Hop, aloqaga chiqamiz akalar, video registrator, zadni vid kameralarımız bor. Nu, mashina tayyor ekan, xudo xolasa. Sasenalar zo'r kojinli salon. Nu kamchiligi yo'q ekan. Bemalol mashina raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Eng qizig'i, xo'p, 8000 10000 dollar puli borga variantga ham kelishamiz deyishyapti. 13 mingdan o'tib berishar ekan. O'zi narxi 13 ming o'tib beramiz deyishyapti. 8000 10000 dollar puli borga variantga ham kelishamiz deyishyapti. Aloqaga chiqaramiz. Dokumentlari xudo xolasa shu Farg'onada Farg'onaning mashinasi bo'lsa kerak. Shu xudo xolasa mana shu vodiyda bitadi, aloqaga chiqarasizlar. Mashina nomerlarga shoshilamiz.